Söz avvala salom dikanda qilmagan holatda Ruxsor telekanalini tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizga assalomu alaykum. Zero mana shu so'z orqali barchangizga sog'lik va salomatlik tilab qolamiz. E'tibor markazingizda esa mahorat maydoni ko'rsatuvining navbatdagi bayramona soni. Aziz tomoshabinlar, inson har doim ham mahoratlarini oshkora namoyon qila vermaydi. Ba'zida bunga fursat ham bo'lmaydi, ba'zida esa imkon bo'lmaydi. Bugungi ishtirokchilarimiz esa mahoratlarini qay darajada isbotlay olar ekan. Biz esa bugun aynan ularni yana bir bora sinovdan o'tkazamiz. O'n tarafimni ko'rib turganingizdek, Eldor Maqsudov hamda Elmurod Dilxush. Chap tarafimni ko'rib turganingizdek, Mashhurbek Matmusayev hamda Muzaffar Turdiyev jamoalari. Avvalambor ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar. Hali hayajon bormi? Har holda birinchi marta qatnashyapsiz bu ko'rsatuvga. Hamma yo'qda san'atkorlar biladi, san'atkorlar juda yaxshi biladi. Hamma yo'qda sahnadan, boshqada hamma yo'qda avvalida hayajon bo'ladi. Eskilar ustozlarimiz aytib o'tishgan, hayajon bo'lmagan san'atkor san'atkor hisoblanmaydi deb aytishgan. Avvalida hayajon bo'ladi albatta odaxonasida. Endi undan keyin mana shu moslashib ketamiz. Moslashib ketamiz. Taralar surpriz savol sarg'ushin mandilrabo burkanar yetti samo atringda. Taralar surpriz savol sarg'ushin mandilrabo burkanar yetti samo atringda. Qalbistanmi bo'ylaring, rayhondanmi ko'ylaging, tuyalar gulirano atringda. Muzaffar Turdiyev, sizni ko'p kliplaringizga e'tiborimizni qaratganmiz. Juda ham chiroyli tarzda ishlangan. Aynan kliplarni ishlayotgan vaqtingizda sizga kim yordam beradi, kim ko'maklashadi? Birinchi marotaba klipingizni kimga taqdim etasiz? Qo'shiqni o'sha klip jarayoniga e'tiborimizdan oldim, baribir qo'shiqni tayyorlash jarayoni bo'ladi. So'z musiqasi. O'sha birinchi navbatda ota-onam, yaqinlarimga va ilk ustozga eshittirgan holatda ularda maslahatlaridan ko'mak olgan holatda qo'shig'imizni xalq e'tiboriga havola qilamiz. Mushtoq edim har kuni zor yo'lingga, yuragimni bergan edim qo'lingga. Mushtoq edim Navbatdagi ishtirokchimiz bu Elmurod Dilxush. Ko'p bora qo'shiqlarni eshitganmiz, xalqqa manzur bo'lgan xonandalardan biri desam yanglishmagan bo'laman. Ilk marotaba qo'shig'ingizni kuylaganingizda qanaqa bir hayajonga tushgansiz? Umumolganda muxlislar qanday kutib olgan aynan birinchi qo'shig'ingizni? Haqiqatan inson san'atkor birinchi qo'shiqni yaratganda juda ham chuqur hayajonda bo'ladi albatta, chunki farzandidek bo'ladi. Shu yaratgan qo'shig'i o'zini shu san'atkorni farzandidek bo'ladi. Men shu birinchi kuylagan qo'shig'im ishq nidosi degan qo'shiqni kuylaganman. Yaxshi kutib olingan. Men nazarimda chunki borib siz qo'shiq aytayotganingizda palon qo'shig'ingizni aytib bering desa, haqiqatda ham ruhlanasiz. Yana ham ijod qilishga harakat qilasiz. Oydin oydin tilagim, ko'ksimdagi yuragim, chiroyligim keragim, bugun visol quramiz. Oydin oydin tilagim, ko'ksimdagi yuragim, chiroyligim keragim, bugun visol quramiz. Ey sevgilim keli kulib, ishqdan davron suramiz, orzularga cho'milib, bugun visol quramiz. Navbatdagi ishtirokchimiz Mashhurbek Matmusayev. Mashhurbek, har bitta inson san'at sohasi bo'ladimi, boshqa soha bo'ladimi, kimgadir havas qilib kirib keladi. Sizchi, kimni havas qilib san'at yo'lini tanlagansiz? Oilamizda san'atkor bor. Bahodir akam, Qirg'izboyev o'zimni tog'am. Shu inson orqali shu san'atga qadam qo'yganman desam yanglishmayman. Aynan ularni ko'magida siz mana shu yo'lni tanlab adashmagansiz. Ha, to'g'ri, adashmaganman. Senga sira yarashmas, sevdim deya aytmagin. Yo'llarimiz tutashmas,
qaytma endi qaytmagin. O'zgani yor aylading, ishqimni xor aylading. Navbatdagi savolim Eldor aka sizga. Xonandani yutug'i nimada sizningcha? Xonandani yutug'i xalqni nima deydi? Taniqli bo'lish oson, lekin sevimli bo'lish juda ham qiyin san'atkor uchun. Har bir san'atkor xalqni ichida sevimli bo'lishni xohlaydi. Menimcha sevimli bo'lish darajasiga yetgan san'atkor deb san'atkor bundan oshiq ortiq baxt kerak emas menimcha. Mening fikrimcha. Keyin ko'p xonandalarga e'tibor qaratamiz. Dastavval qanaqadir tadbirlar bo'ladimi yoki qanaqadir jarayonlar bo'ladi, mana shu joyga vaqtida yetib kelishga harakat qiladi. Lekin biz aytadigan bo'lsak, reytingi sal yuqori bo'lgandan so'ng san'atkorda qanaqadir bir o'zgarish seziladi. Bunga nima sabab bo'lishi mumkin? U men mana shu joyga kech qolib borishim kerak, sal keyinroq borishim kerak degan reja bilan albatta uydan chiqmaydi. O'z-o'zidan taniqli bo'lgandan keyin ishlar ham ularga ehtiyoj ko'payib boradi xalqda ichida. Taniqli odamni ham kun tartibini bir sarasol so'lsangiz, menimcha juda ham bo'sh vaqt juda ham kam bo'ladi. Shuning uchun menimcha hech qaysi san'atkor atayib men kech boraman, chunki men taniqliman, bulardan sal keyinroq boraman degan reja bilan chiqadi deb o'ylamayman menimcha. Mening shaxsiy fikrim. Har holda bu savolni berishimga ham o'ziga xos bo'lgan sabablar bor, chunki ko'plab muxlislarimiz mana shu savol bilan xonandalarga murojaat qiladi. Har holda biz mana shu javob orqali bugun ushbu savolimizga yana ham bir oydinlik kiritib oldik desam, yanglishmagan bo'laman. Qadrli teletomoshabinlar, mana biz ishtirokchilarimiz bilan ham yaqindan tanishib oldik, ularning ijodi haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Ana endi esa biz asosiy mahorat maydoniga o'tsak ham bo'ladi. Tayyormisizlar? Unda yo'lga otlanamiz, uzoqqa ketmang. Ana endi esa biz asosiy birinchi shartimizni boshlasak ham bo'ladi. Bu shartimizda esa ishtirokchilarimiz bayram dasturxonini bezashlari kerak bo'ladi. Aynan dasturxon bezash uchun ham nima deb o'ylaysiz Eldor? Mahorat kerakmi insonga? Albatta, mehmon kutish, mehmonga borish bu o'zbekanda bir chiroyli anana bo'lib qolgan desam noto'g'ri bo'lmaydi. Har birta o'zbek xonadoni mehmon kutishni, mehmonga borishni juda ham yaxshi ko'radi. Shu bilan birga har birta inson o'zining imkoniyatidan kelib chiqqan holda mehmon kutish madaniyatini bilsa yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Biz ham imkon qadar harakat qilamiz mehmon kutish madaniyatini ko'rsatib berishga. O'z uchun foydali sanaladi asosiysi. Elmurod aka, sizchi ko'proq mehmonga borishni yaxshi ko'rasizmi yoki mehmon kutib olishnimi? Menimcha mehmon kutish ham, mehmonga borish ham zavqli. Sizga ko'proq qaysi biri yoqadi? Borish ko'proq yoqadi. Chunki o'sha yaxshi ko'rgan insoningiz, ko'ngingizga yoqqan bir inson bilan suhbatlashib, dildan suhbat qurib, maroq bilan o'tirish menimcha hamma insonni tub-tubida, yuragim tubida yotgan bir tilaklar, orzular bo'lsa kerak menimcha. Albatta, o'zi o'zbegimizni xalqi bilamizki, mehmondo'st sanalishadi. Mashhurbek, sizchi oxirgi marotaba qachon mehmon kutib olgansiz? Bugun mana shu joyga kelishimizdan oldin uyga qarindosh urug'lar keldi. Barchalarni kutib oldik. Demak, bilishimiz bo'yicha ushbu shartimiz ishtirokchilarimizga u qadar qiyinchilik tug'dirmaydi. Ana endi esa biz jarayonni kuzatamiz. Sizlarga esa omad yor bo'lsin.
Ну, мужчины постарались. Yigitlar astoydil harakat qilishgan. Dasturxon did bilan bezatilgan. Deyarli hamma kerakli narsalar bor. Hatto qulupnoy ham. Bittagina kamchilik shuki, pichoq odatda likopchaning o'ng tomoniga qo'yiladi. Yoniga esa qoshiq. Chap tomondan esa sanchiq o'rin olishi kerak. Salfetkani aylantirib qo'ysak, chiroyliroq ko'rinadi. Konfetlarni esa bu tomonga olsak durustroq. Mevalarning butun uchi qo'yilgani ko'rinish jihatidan yaxshi albatta. Ammo dasturxonga tortishdan avval mevalarni kesib kelgan yaxshiroq. Qulupnay ham likopchaga solinsa chiroyliroq bo'lardi. Umuman olganda esa dasturxonni bezash vazifasi uddalangan. Было бы тоже очень вкусно. А так стол, конечно, очень красивый и, в принципе, я думаю, вам удалось всё сделать так, как нужно. Так, ну, что касается этого стола. Ushbu dasturxon ham to'g'ri bezatilgan. Ishtirokchilar mehr bilan yondoshganliklari ko'rinib turibdi. Hammasi muhayyo. Bu yerda nonlarni bo'laklarga kesib qo'yish ham mumkin. Bodom va konfetlar uchun biroz kichik hajmdagi idishlardan foydalanishni tavsiya qilardim. Shu jumladan shirinliklar uchun ham. Mevalarni iste'molga tayyor holatda, ya'ni kesilgan shaklda tortish lozim edi. Я бы советовала также нарезать. Arenda esa ushbu shartimizda baribir g'olibni aniqlashimiz kerak. Katya, kimni g'olib deb topamiz? O'ylaymanki, opa-singillar ham fikrimga qo'shiladilar. Ushbu guruhni men g'olib deb topdim. Tabriklab qolamiz biz Muzaffar Turdiyev hamda Mashhurbek Matmusayevlarni ushbu g'alabalar bilan. Bundan keyin ham yutqizishadi bular baribir. Shunaqa. Shartda qo'limizga tushasizlar. Ko'ramiz albatta. Ana endi esa biz navbatdagi shartga yo'lga otlanamiz. Ikkinchi shartimizni va nihoyat boshlaymiz. Ushbu shartimizda ishtirokchilarimiz sovg'alarni tanlab, aynan mana shu sovg'alarni chiroyli bir idishlarga joylashtirishi kerak bo'ladi. Ushbu shartimizda ham sizlarga biz omad tilab qolamiz. Mashhurbek, siz oxirgi marotaba qachon qaysi tur yaqiningizga sovg'a taqdim etgansiz? Shu yangi yil arafasida oxirgi marta shu uyidagilarga sovg'a olgandim. Shu oxirgisi shu. Bundan keyin o'zim sovg'a olgan. Eldorbek, ayollar uchun eng yaxshi sovg'a sizningcha bu nima? Menimcha ayollarimizni birinchi navbatda ular uchun eng yaxshi sovg'a oilasi tinchligi. Qolaversa, agar sovg'a ular oladigan bo'lsa, gulni menimcha yoqtirishlarini bilaman. Ayollar. Tabiiy gullar. Gullar. Ayollarimiz agar sharoitdan kelib chiqib, sotman palon sovg'ani mana taqdim qilishini umid qilishmasa kerak menimcha erkaklar. Ularni o'zlarini qudratiga bor imkoniyat darajasida. Bugun sovg'a nima sovg'a bermoqchisiz uydagilarga? Oila a'zolaringizga nima sovg'a qilmoqchisiz? Siz boshlovchimi? Avaz berasiz a siz? Ha, yo'q, men avaz berdim. Mana endi qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Endi oilaviy bo'lgani uchun oilada kimdir nimani yaxshi ko'rishini bitta oilada yashaganingizdan keyin, bitta muhitda yashaganingizdan keyin albatta bilasiz. Mana biladi. Bir-birini dedini biladi. Dedini biladi. Mana do'stimiz Eldorbek Mas'ud gapirdilar. Gul birinchi navbatda va ayol kishiga bundan boshqa sovg'a qanday? Menimcha gul. Biz ushbu shartimizda sizlarni mahoratingizni shu bilan birgalikda sovg'a tanlashdagi bir didiylarni sinovdan o'tkazamiz. Ana endi esa ushbu jarayonni bevosita kuzatamiz. Barcha tomoshabinlarimiz bilan birgalikda ishtirokchilarimiz tanlagan sovg'alar qani ayollarimizga nazar bo'ldi.
sir bo'lmasa nima tanlayapsizlar? Hali aniq biz nima tanlaganimiz, lekin hali bir qarorga kelganimiz yo'q. Lekin endi hozir xudo xolasa shart oxirida bilib olasizlar. Tanlagan narsamiz. Yaxshi qoldi ishtirokchilarimizga omad tilaymiz. Biz ularga xalaqit bermaymiz-da, jarayonni kuzatishda davom etamiz. Tanlash hamda sovg'a o'rash shartimiz mana o'z nihoyasiga yetdi. Biz esa ishtirokchilarimizning mahoratini diqqat bilan kuzatdik desam adashmagan bo'laman. Dastavval savol bilan murojaat qilmoqchiman. Sovg'ani kim uchun tanladinglar? 8-mart bayrami singillar, opalar, onalar bayrami bo'lganligi sababli turmush o'rtog'i shu bayram bo'lganligi sababli biz kelishgan holda onalarimizga mos bo'lgan, onalarimizga xos bo'lgan tomoshabinlarimiz guvoh bo'lishgan bo'lsa, tikuv mashinasi ko'rinishidagi suvenir o'yinchog'ini tanladik. Buning ichiga onalarimiz o'sha tikish vaqtida angishona, igna kabi narsalarini sop qo'ysalar qiynalmaydi, yo'qolmaydi. Shu xususiyatlar borligi uchun onalarimizga oson bo'lsin degan maqsadda sovg'a qilib biz shuni tanladik. Sovg'a tanlayotgan vaqtingizda fikringiz bir joydan chiqdimi yoki boshqa sovg'a tanlamoqchi bo'ldingizmi siz? Biz Eldor bey bilan ancha sovg'alarni ko'rdik. Ichkariga kirdik, bu yerlarda ko'rdik. Lekin biz uchun mana bu yerda ko'ryapsiz, faqat yoshlar uchun, yosh ayollar, singillar uchun narsalar ko'proq menimcha. Biz tanlaganimiz shu bo'ldiki, mana o'zlaring guvoh bo'ldilar, shu narsani onalar uchun shu narsani tanladik, ikkalamizni fikrimiz bu. Ana endi esa biz navbatdagi jamoaga yuzlanamiz. Mashhurbek, nima tanladinglar Muzaffar aka bilan kelishib? Biz Muzaffarbek bilan kelishgan holda soat tanladik. Nima uchun aynan soat? Vaqt oliy hakam degan ma'noda biz bu sovg'ani tanladik. Onalarimizga bu sovg'a juda ham ma'qul kelsa kerak, chunki biz ba'zan bir kech kelamiz, bir erta kelamiz, shunda vaqtga qarab bir bizni kutishlarini ham hattoki shu bir soatda oldida turgan bir ayol timsolida ko'rdik, shu soatda. Shu soatni tanladik shu maqsadda. Mana Nargizaxon ishtirokchilarimizni tanlagan sovg'alarini ta'rifini eshitdik. Shu bilan birgalikda bevosita o'zingiz ham guvohi bo'ldingiz o'ralish jarayoniga ham. Qanday baho beramiz endi? Endi ikkala jamoani ham sovg'alari ma'noli. Ayol kishi uchun endi sovg'ani ahamiyati yo'q. Asosiysi e'tibor. Endi o'ralish jarayonini ko'rib turib aytishim mumkinmi? Birinchi ishi. Bilaman, shunaman, birinchi ishim bunaqa ishlar bilan shug'ullanishim ekan. Shuning uchun bizda kamroq bo'ldi baribir. Unda uzoqdan qaraganda endi ikkalasi ham chiroyli. Lekin xatolari ko'p bo'lgani uchun ikkala jamoa durang deb. Topsa bo'ladi. Ikkinchi shartimizda do'stlik g'alaba qozondi. Bir-biringizni tabriklab qo'yishlar mumkin. Biz mashhurlik.
Bayramona ko'rsatuvimizning va nihoyat biz 3-chi shartiga yetib keldik. Hayron bo'lishga aslo hojat yo'q, boisi bayramlar har doim tortlar bilan yanada zavqli o'tadi. Nima dedingiz? Albatta. Tort tug'ilgan kunda ham qanaqangi bir bayram bo'lishidan qat'i nazar, shu tort shu dasturxonni menimcha chiroyli bir bezak. Ham ko'rki. Ham ko'rki. Bu tort bilan hamma qanday durman misol o'rtada tort tursa zavqli. Insonga ham yaxshi kayfiyat. Yaxshi kayfiyat ulashadi, ham yaxshi narsa. Eldorbek bilamizki biz yigitlar u qadar tortni mahorat bilan tayyorlay olmaymiz. Anorog'i bilmaymiz desam ham to'g'ri bo'ladi. Siz xonadoningizda ayollar tort tayyorlayotgan vaqtida yordam berib turasizmi? Asosan yangi yil bayramlarida biz uyda ayollar tayyorlashga harakat qilishadi. Bir qarashda tort osondek tuyulgani bilan tayyorlash jarayoni ham juda qiziq buni. Shuning uchun qiziq bo'lganligi sababli uyda vaqt ajratib tort tayyorlashayotganda imkon qadar yordam bera olmasam-da kuzatib turishga qiziqaman o'zim. Mashhurbek, xonadoningizda yaqinlaringizga yordam berib turasizmi? Mana shunday bir taom tayyorlash borasida yoki shirinliklar tayyorlash borasida. Yo'q, to'g'risi men uncha qo'limdan kelmaydi, chunki hamma inson qo'ldan kelgan ishni qilsa, maqsadga muvofiq bo'lsa kerak. Men birinchi marta buni hozir qilishimiz, xudo xolasa iplar biz qo'ldan kelgancha. Muzaffar aka, sizchi? Yo'q, menda ham bo'lmagan. Tayyorlamaganman, to'g'risi. Birinchi marta. Menimcha hammamizda birinchi marta. Har holda hozir sizlardan talab etiladigani mana shunday bir ko'rinishdagi tortlarga bezak berish kerak bo'ladi. Shartimiz tushunarli bo'lsa, u holda biz jarayonni boshlasak ham bo'ladi. Sizlarga omad tilaymiz. Undan avval esa mana sizlarga namuna tarzi ikki tortni ko'rsatib qo'ydik. Sizlar esa mana shu tortlarni ko'rib, andoza olib tayyorlashga kirsanglar bo'ladi. Bu shartimizda esa ishtirokchilarimizga omad tilaymiz. Demak, boshlandi. Salomat bo'ling. Qalay, ayollarning ishi qiyinchilik tug'dirmayaptimi? Qiyin, buni Elmurod akamdan so'raysiz qanchalik qiyinligini men shunchaki aylantirib beribman xolos. Yordamchi. Asosiy gullarni Elmurod akam qo'layapti. Elmurod aka, qilyapti jarayon. Zo'r, zo'r. Sizlargacha qiyinchilik tug'dirmayaptimi? Yo'q, qiynalganimiz yo'q lekin. Yordamchi bor har holda. Har holda yordamchi bor. Faqat ashu gullarni qo'yishga ozgina qiynalyapmiz xolos. Qolganlari qiyinchilik tug'dirmayapti. U holda sizlarga xalaqit bermaymiz, biz teletomoshabinlarimiz bilan birga mana shu qiziqarli jarayonni kuzatishda davom etamiz. Uchinchi shartimiz ham va nihoyat o'z nihoyasiga yetdi. Boya shart avvalida ishtirokchilarimiz tort tayyorlamaganman, tortga bezak bermaganman degan bir so'zlarni aytishgandi. Endi bilmadim, hozir mutaxassisimiz Shahnoz opa ushbu jarayonni baholab beradi.
Albatta, er yigitga 70 hunar oz deyishadi xalqimizda shunday gap bor, shunday naql bor. Mana shu naqlni bejizga emasligini mana shu yigitlarimiz misolida ko'rdik. Albatta, ikki ishtirokchimiz ham tayyorlagan tortlar juda ham chiroyli, did bilan, nafis. Lekin endi mana shulardan birini tanlash kerak. Birga albatta g'olibni aniqlash kerak. Albatta sinchiklab qaraganimizda mana bu komanda tayyorlagan tortimizda ozgina mana shu gullarga kelganda ozgina hali e'tiborsizlik, xatolik ko'rinyapti. Bu komandada esa ancha bir chiroyli did bilan bezatilgan va gullari ham aniq chiqqan. Albatta g'olibimizni mana bu komandaga berishni lozim deb topdik. Demak biz Mashhurbek Matmusayev hamda Muzaffar Turdiyevlarni yana bir bora g'alabalar bilan tabriklab qolamiz. Endi nima deymiz sizlarga esa hamdardmiz. Keyingi gal esa mahoratingizni yana ham bir chiroyli namoyon qilasiz degan umiddamiz. Ushbu ko'rsatuvimizning bu galgi sonida Mashhurbek Matmusayev hamda Muzaffar Turdiyev jamoalari g'oliblikni qo'lga kiritdi. Va sizlarni bugungi g'alabalar bilan tabriklab qolamiz. Hisob esa 3-1. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Sherik jamoamizga ham minnatdorchilik bildiramiz. Sizlarga ham rahmat. Bayramlar bilan hammalarni, ayollarimiz, butun O'zbekiston xalqini tabriklaymiz. Kelmasga chorlab qolamiz biz. Eldorbek, mana sizga qaysi shart umuman olganda qiyinchilik tug'dirdi? Hammasi. Uchuv shartdan menga juda ham qiyinchilik tug'dirdi. Bir qarashda to'rt deyib ketaverar ekanmiz, kesib berisi yoki sovg'alar berisi olib ochib sovg'aga qaravar ekanmiz. Lekin bular tagida qanchalik qiyinchilik yotishini bilmas ekanmiz. Mana buni 3 hisobdan ko'rib amalda ko'rildik. Mana 3-1 hisobda g'alaba qozonishdi do'stlarimiz. Bulardan ancha xabarlar bor ekan. Umuman olganda ayollarga qiyin ligini mana bugun biz bunga amin bo'ldik. Bundan shu fursatdan foydalanib jamiyatga O'zbekiston ahlini ayollarini nafaqat 8-chi mart har bir kunlari shunaqa bayramona bo'lishini tilab qolaman. Ayollarimiz, singillarimiz, onalarimiz, ilohim onalarimiz umrlari uzoq bo'lsin. Baxtimizga kasal bo'lishmasin, omon bo'lsin. Hamma-hammalarni chin qalbimizdan tabriklab qolamiz. Sizga-chi, qaysi shart qiyinchilik tug'dirdi? Menimcha to'rt yasatish. Lekin bir qarashdi. Aytgandingiz, bilaman deb, nimagadir qiyinchilik tug'diribsiz. Yo'q, endi men bular kim boshqa fasonda, meniki boshqacha to'rt bo'lgan. Bilmadim endi kimga qanaqada endi bu ya. Lekin mazasi bir xil. Mazasi bir xil. Endi nima desa bo'ladi? Qo'ldan kelgancha endi harakat qildi. Bilinib turibdi, bir qarashda albatta mutaxassis qilmagani bilinib turibdi. Har holda birinchi ishingiz. Ha, albatta birinchi ishimiz. Qo'ldan kelgancha harakat qildik. Endi hamma shart ham o'ziga yarasha mashaqqatli bo'ldi. Hammamiz uchun ham, faqat men uchun emas, hammamiz uchun ham mashaqqatli bo'ldi. Lekin inson hayotida shunaqa mashaqqatlarni kechib o'tishi kerak. Chunki hayotga bo'lgan muhabbati yana ham boshqacha bo'ladi. Ertangi kunini qadriga yetadi. Men qolaversa, mana shu fursatdan foydalanib butun vodiy ahlini, vodiy ayollarimizni, onaxonlarimizni, opa-singillarimizni hammalarini kirib kelgan 8 mart xotin-qizlar bayrami bilan chin yurakdan tabriklayman. Ilohim umrlar uzoq bo'lsin. Yaxshi kunlarda biz san'atga o'g'illari borib xizmat qilishning nasib ro'zi aylasin ilohim. Albatta, aytganingiz kelsin. G'olib jamoani ham tilaklari bordir bizni tomosha qilayotgan onajonlarimiz uchun, ayollar uchun. Har holda bugun bayram, hammaning kayfiyati bayramona. Mana bayram uchun tortlar ham tayyorladik. Rahmat Avazbek. Bugungi ko'rsatuvdan juda ham kayfiyatimiz ko'tarildi. Mana anchadan beri ko'rishmagan do'stlarimiz bilan bugun ko'rishdik. Juda ham chiroyli tarzda olib borildi bu ko'rsatuv. Shartlariga kelsak, shartlari uncha qiyin bo'lmadi shekilli bizga. Har qanday hali hayot davomida ko'rib yurganligimiz uchun qo'ldan kelgancha epladik. Shu bugungi 8 mart kuni bilan barcha o'zbek ayollarini, onaxonlarimizni, opa-singillarimizni bugungi bayram bilan chin qalbdan tabriklayman. O'zbegimizning xonadonida hamisha xursandchilik kunlar bo'lsin.
Ana şuna hangi bir toylar bulsun, güzel güzel günler bulsun, biz sanatkarlar bari hizmette buluyduk. İlahim hammalarının umurları uzak bulsun. Rahmet. Dostlarımızı tilaklarga qo'shilgan holatda shukr kelgan 8 mart xalqaro xotin-qizlar, ayollarimiz, onajonlarimiz, singillarimizni bayram bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Hamisha yaxshi kunlari ko'p bo'lsin. Sizlarga ham o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Rahmat. Mana yonimizda opamiz turibdilar. Shu opamizni ham paytdan fursatdan foydalanib kirib kelgan bayramim bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Ozmi ko'pmi bizga yordam berdilar, qaralashdilar. Shu yerda xodimlari hammalariga bayram yaxshi kunlarni olib kelishini Allohdan tilaymiz. Rahmat. Oilangiz baxtli sog' bo'lyapti. Rahmat. Albatta. Biz esa ko'rsatuvimizning navbatdagi soniga mana shu daqiqalarda yakun yasaymiz. Qisqa fursatlar davomida kayfiyatingizni birozgina ko'tarishga xizmat qilgan bo'lsak, bundan benihoyat xursandmiz. Onajonlarimizni, opalarimizni, singillarimizni, barcha ayollarni 8 mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan chin qalbimizdan tabriklab qolamiz. Sizlarni go'zallik, sog'lik, omonlik hech qachon tark etmasin. O'z oldingizga qo'ygan niyatlaringiz hammasi ijobat bo'lsin va shu bilan birgalikda mahorat maydoni ko'rsatuvini ham tomosha qilishda davom eting. Yangi shartlar va kutilmagan ishtirokchilar bilan har doim xonadoningizga kirib borishga harakat qilamiz. Sog' va salomat bo'linglar.